Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Totsami Fromen. Короче, bugun biza Bulldropni 10 mingga ko'paytirib oldik. Hozir bitta 19 talik кейс ochib yuboramiz. Qani, go, ketdik. Tez-tez videoni olishga harakat qilamiz va yuk chiqarishga harakat qilamiz. O! Nechta bu? 57 ta. Нормальный. Nechta, nechta bizda nechta? 63 ta chiqarsak bo'ldi. O, 114 ta bizda. Да, bo'lmasam 67 chiqarib olamiz. Qo'ysam, risk qilmash kerak bu yerda. 98 ta va bizga kerak 63, 63 ga yechdik. 16 ta. Bu 16 ga nima qilamiz? 15 talik bitta кейс ochib yuboramiz. Да, 15 talikka kiramiz. Bizga nima beradi bu yerda? 137 da ketdi. Bu yerdan bizga berdi. O, мифик. 37 ta. Да, buni sotamiz va 37 talik кейс ochamiz, 37 talik. 37 talikdan bizga nima beradi? Давай. Kiramiz 37 talikka va 37 talikdan 353. Давай. Ketdi. Go. Voy, bu nechi bu? Bu 26. Нормальный, давай. 11 tami shunaqangi minus. 27 ta. Shuni, xuddi shuni 27 talikni ochib ko'ramiz. Давай, 27 talik. Qani, kirdik. 27 talik. Nima beradi bu? Yaxshi bersa, narsa bersa, bu yana 60 yechsak yaxshi bo'lardi, lekin o'xshamay qoldi. Bizga 8 ta berdi. Buni sotamiz. Va bizga berdi 9 ta, 9 ta. 9 taga hamster ochib ko'ramiz. Hamster кейсini. Qani, qani, hamster qani? Hamster. O, mana hamster to'qqiztalik. Да, go, to'qqiztalik hamster. Zo'r bersa zo'r bo'lardi, lekin boru ya, bo'lmadi. Bu nechi? Uch. Buni olamiz. Sotib yuboramiz buni. Va nima qilamiz? Upgrade qilamizmi? Buni nechtaga qilamiz? 392ni. 392. Buni nechtaga? 40 taga qilamizmi? 40 ta. Risk. Nima bo'lsa bo'ldi. 42, 75. 8%. O'xshamadi. Ko'ngilni cho'ktirmaymiz. Bu yerdan bulpaslar hali уровень 2 to'lmabdi. Bu nima bu? Hech shunga tushunmadimda, shuncha bildirib o'ynab, shuni tushunmadim bu nimaligini. Bilganlar kommentda yozib ketamiz, do'stlar. Bu yerdan qani, UC'miz chiqibdimi, yo'qmi? O, UC 1 minutda kelyapti. Shunday chiqarib, shuncha UC yechganman. Do'stlar, kimga UC ko'tarish, Bulldropda o'ynash kerak bo'lsa, личка mga yozib yuborasizlar. Личка ni videoni tagida qoldirib qo'yaman. Bu yerdan Metaspace o'tib, kodni копировать qildik va bu yerdan o'z ID'mizni VXFedya, VXFedya qilamiz va bu yerga kodni kirgizamiz. Hozir biz open case qilamiz bitta cho'tkizdan. Отправить 60 UC. Qani, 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 60 UC ketdi, bolalar. Короче, mana, do'stlar, PUBGga ham kirib oldim. Videoni tezroq o'tkazib yubordim va kesib PUBGga kirib oldim. Hozir ko'ramiz, bizga necha 60 UC, mana 62 UC bo'lib qolibdi. Bu yerdan bonusni olib olamiz. 60 UC, mana bizda 122 UC. Bunga nima ochamiz? Bitta 10 UC Faron ochamiz. Давай, ketdik. Qani, qani, Faron taktikalar qilib boramiz. Taktika. Taktika galaktika. Qani, bismillahirrohmanirrohim. 10 UC ga ketdi. 10 UC ga nima beradi bizga? Voy бля, ma kayf qildi-da, прям. Qani, shoot ochib ko'ramizmi? 12 UC ga. 112 UC ga. Да, shootni ham bitta taktika galaktika qilib yuboramiz. Taq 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 qilib yuborib shoot. Да, bizga shoot kerak. Давай. Shoot. 12 UC ga. Bizga shootdan nima beradi? Afsuski, hech nima emas. Do'stlar, ko'rdinglaring, o'zim UC chiqarib solib beraman va xohlasanglar, open case ham qilib beraman. Telegram kanali, Telegram личка m shu videoni tagida bo'ladi. Kimga Bulldrop ochish kerak bo'lsa, Telegram murojaat qilasizlar.